assalomu alaykum azizlar qalaysizlar yaxshimisizlar charchamayapsizmi demak o'ttiz birinchidan boshlaymiz mana shu koddagi testni ishlaymiz ya'ni to'rtta to'qqiz ellik o'ttiz birinchi masala lift 2 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan yuqoriga ko'tarilyapti deyapti mana yuqoriga ko'tarilyapti ya'ni tezlik vektori shu yoqqa yo'nalgan lekin aytib turibdi tezlanish vektori pastga yo'nalgan deyapti ya'ni tekis sekinlanuvchan bo'lyapti tezlanish vektorini buyoqdan chizib qo'yaman endi uni ichida 5 kg massali yuk osilgan dinametr bor ekan Aha, dinametr nimani ko'rsatadi deyapti uh. tamom demak yuqoriga tekis sekinlanuvchan harakatda p teng nima bo'lardi mg j minus ema bo'lardi buni keltirib chiqarib isbotlab berganmiz mavzularimizda video darslarimizda to'g'rimi bo'ldi mg minus ma, -ma. ya'ni yozaman mg nechchi edi 50 bo'ladi besh kilogramm ekan massasi minus ema ikki tezlanish demak 10. javob qirq nyutonni ko'rsatadi dinamometr. shunaqa gaplar demak 32 ikki muhitdagi tezligi 4 metr taqsim sekund bo'lgan ko'ndalang to'lqin deyapti de. bo'ldi 32 ikki muhitdagi tezligi 4 metr taqsim sekund to'lqin hosil qilinmoqda uning to'lqin uzunligini aniqlang bunda zarrad tebranishining amplitudasi yigirma santimetr deyap Ya'ni amplitudasi 0.2 metr maksimal tezlanishi a maksimal maks deb qo'yamiz nimaga teng ekan 5 sm ta'sim sekund kvadrat voy dod santimetr tasim sekund kvadrat to'lqin uzunligini aniqlang nimani topish kerak shunda Lambda ni. endi muhitda tezligi to'rt bo'lsa manga nima kerak o'zi to'lqin topish uchun lyamda teng v ko'paygan t to'g'rimi shunaqa ya'ni tezlikni o'sha to'lqinning tebranish davriga ko'paytirsam bo'ldi o'sha to'lqin uzunlik kelib chiqadi muammo emasku to'g'rimi mu? ho'p demak manda nima yo'q davr yo'q lekin maksimal tezlanish bilan amplitudani berib qo'yibdi tebranish amplitudasini a maksimal nimaga teng edi Ha? omega kvadrat ko'paygan amplituda edi omegani kvadrati a maksimal teng 2 pi taqsim t tmidi omegani o'zi shunda kvadrati 4 pi kvadrat taqsim t kvadrat bo'ladi ko'paygan amplituda mana t ni topib yerga olib qo'yamiz t teng 2 pi ildiz osti amplituda taqsim a maksimal mana bu yerga olib kelib qo'ydik nima formula kelib chiqdi mana bu yoqqa yozaman maylimi v ko'paygan 2 pi ko'paygan ildiz osti amplituda taqsim a maksimal ekan shu kimlardir o'ylab o'tirgan bo'lsa shu markelini almashtirib osa bo'lmasmikan deba Rosta o'zimga yoqmayapti shu yozgani zapas tugabdidadem demak Demak, mana shuni hisoblab qo'ysak bo'ldi ana v degani 4 ko'paygan 2 pi ko'paygan ildiz osti amplituda 0,2 taqsim a maksimal 5 santimetr taqsim bu, bu nol butun yuzdan besh degani nol bundan nechi chiqadi og'aynilar ne Ha? 0,2 ni bo'lgan bo'lsak 4 bo'ladi to'g'rimi 4 dan 2 chiqadi ildiz 16 pi chiqar ekan a общий javob 16 pi metr ana ni o'zgartirmay keldim va oxirga kelganda pi li javob chiqdi mana d javob ekan bo'ldi o'ttiz 33. o'ttiz uch ho'p boshladik nima deyapti bu ot qo'shilgan kosilka deydi uh -huh. pichog'ining harakati kosilka harakatiga perpendikular yo'nalgan deydi a kosilkaning tezligi bir ekan pichoqning yurish tezligi besh ekan pichoq yerga nisbatan qanday tezlikda harakatlanadi o'zi perpendikular aytib turibdi voyvoy ha mayli buyoqqa bitta yo'nalishda tezlik v 1 bir metr taqsim gakundagan bitta yo'nalishda v ikki teng bir yarim metr taqsimzakundegan endi perpeikular yo'nalganda tezliklar ikkala yo'nalishda tezlik bor kosilka nima edi косилka ha kosilka degani ot qo'shilgan debdi bu ana o'tni o'radigan narsa borku endi hmm, buni qishloqdagilar tushunadi shunday harakatlanishi bilan mana bunday qilib ikkita tishli qaychiga o'xshagan narsa turadi mana shunga o'xshab mana bunday qilib kesib ketadida o'tlarni jij qilib şey o'sha kasilka buna kasilka bunaqasiga bir metr ta'sim sekund tezlik bilanmi harakatlani pichoqning yurish tezligi ha pichoqning yurish tezligi ya'ni pichoq mana bunaqasiga bir yarim metr ta'sim sekund tezlik bilan borib kelyapti o'zi mana unaqasiga ketyapti boyagini o'rib ketyaptida tushunarlimi boyagija bo'lmasa soch oladigan nimani ko'rgandirsiz to'g'rimi soch oladigan mashinka borku o'shani tishlari mana bunday bo'lib yotadiku o'sha shunaqa tezlik bilan harakatlanyapti degani shu u o'taveradi faqat soch o'rmaydi tushunarlimi a bunaqasiga esa traktorni yoki o'sha ot qo'shilgan kasilkani bunaqasiga bir tezlik bilan harakatlanadi demak tezliklar perpendikular o'zi aytib qo'ygan bizga umuman qizig'i ham yo'q mayli endi kosilka nimaligini shahardagilarga ham bir tushuntirish beray dedimda mayli demak v natijaviy teng ildiz osti birning kvadrati plyus bir yarim mning kvadrati bundan ildiz olib chiqarsangiz bir butun o'nda sakkiz chiqadi metr taqsim sekund taxminan shunaqa <laughs> gaplar og'aynlar opa singillar hop ustozlar keyingisi sochuvchi linza buyum va yig'uvchi linza mos ravishda Mhm. Uh 34. -huh. mana bu yerda sochuvchi linza bor ekan buyum bor ekan va yig'uvchi linza bor ekan mana sochuvchi linza mana yerda turibdi mana sochuvchi linza mana bu yerda birov bir optik o'qni chizib ola ekan bu yerda qandaydir bir buyum turibdi mana va yig'uvchi linza turibdi qayerdadir mana shu uchalasi turibdi mana uni fokus masofasi minus f ekan linzalarni fokus masofalari minus f bilan f deyapti mana linza f mana u minus f e buniki minus f ana uniki f kechirasizlar buyum linzalardan bir xil ikki f uzoqlikda joylashgan demak bundan ham buni ham ikkilangan fokusi buni ham ikkilangan foksia turibdi mana bu yerda f bo'lsa bu yerda ikki f bu yerda f bo'lsa bu yerda buning fokuslan fokusini ikkilanganida Xo'p, nima deyapti keyin buyum linzalardan bir xil tasvirlar aha, ni bir xil xo'p, mayli linzalarda hosil bo'ladigan tasvirlar orasidagi masofani aniqlangan mana linzalarni mana bunda boshqacha tasvir bunda boshqaa tasvir hosil bo'ladi o'sha tasvirlarni orasidagi masofani topishim kerak ikkiefda tursa masofa ikki fta hosil bo'ladi buni o'tganmiz to'g'rimi chizishni bilasizlar qanaqa chizardik buni katakdar rosa chiroyli chiqadi mana bu masshtablarni chiroyli qilib olib chizsangizlar mana bu endi yodam bo'lib ketgan bo'lsa kerak a efda ikki efta bo'lsa yig'uvchi linada mana ikki efta tasvir hosil bo'ladi endi yani bundachi bunga yuboramiz mana keyin mayli uni formula qilib topsangizlar ham bo'ladi mayli formula qilib topishni ham o'rgatman keyin mana sochilib yboradi sochganni orqaga qaytarsam fokusdan o'tish kerak keyin bunday qilsam nima no bo'lishi kerak mana bu kesishgan joyda tasvir hosil bo'lishi kerak endi tasvirlarni hosil bo'lgan masofasini topishim uchun nima qilaman tasvirlarni orasidagi masofa mana shu kerakda menga mana shu şu masofa tushunarlimi mana shu masofa mana bu yerda tasvir va bu yerda tasvir bu yerda 2f masofa bu yerda 2 f masofa endi men mana shu masofani topib mana shu masofani topib ustiga qo'shsam bo'ldi mana. 2 f 2f. mana shu yerni topib qo'shishim kerak ya'ni tasvirlarning orasidagi masofa 2 f plyus ikki f plyus qandaydir x masofa mana shu yerda mana. mana shu yer 2f dan mana bu tasvirgacha bo'lgan masofa endi mana buni fokus masofasi minus ef ediku mayli bir taqsim f minusdan bir taqsim d d ym nimaga teng ikki efga teng minus bir taqsim ef mana tasvirgacha bo'lgan masofa to'g'rimi shuni shunday yozarmidik sochuvchi uchun muammo emasku bu narsa to'g'rimi ana buni bu yoqqa buni bu yoqqa o'tkazdim bir taqsim f teng bir taqsim ikki ef minus bir taqsim ef bunga ikkitadan maxraj beraman ana mana uni fokus masofasi minus eda u yoqqa ham the... mus demak ikkitadan mahraj berdik nima bo'ldi bir plyus ikki uch taqsim ikki f endi buni efni o'zini topishim kerak f degani to'ntarib tashlayman ikkalasini ham ikki f taqsim uch bo'ladi to'g'rimi f degani ya'ni linzadan tasvirgacha bo'lgan masofada mana bu yer mana shu yer f bo'ladi man ikki efdan mana bu efni ayirsam boyagi x masofam kelib chiqadi mana shu mana bu x masofa ya'ni 2f dan f efni ayirib tashlasam x masofa kelib chiqadi x teng 2 f minus kichkina f kichkina f mana unday chiqdi 2 f minus ikki f taqsim uch nima bo'ladi 3 kara bir narsa 3 karra ikki olti mana 4 f taqsim uch ekan bo'ldi javob ikkiga ikki to'rt plyus x'imiz 4f taqsim 3. Üç. javob uchdan mahraj bersin 16f yef taqsim uch mana ikkita tasvir orasidagi masofa o'n olti ef taqsim uch ekan tushundingizmi muammoli te masala emas a o'zi qo'rqinchliga o'xshab ko'rinadi lekin sekin boraversangiz ko'z qo'rqoq qo'l botir deydiku ana demak man doskani o'chirib yuboraman pauza qilib maylimi ana demak o'ttiz beshga keldik chiroqlar yoqilgan ikki avtomobil bir biriga tomon v tezlik bilan harakatlanyapti chiroqlardan chiqqan fonar bir biriga nisbatan qanday tezlik bilan fonar fotonlar ekan fotonlar bir biriga nisbatan qanday tezlik bilan harakatlanadi endi og'aynilar bilasizlar mana bu kichkina tezliklar bilan katta tezliklarni qo'shish yaxshilikka olib kelmaydi uni anavi harakat nisbiyligida o'tgandik qo'shilmaydi ham ular mana masalan moshina kelyapti moshina o'zini harakat yo'nalishida mana nima chiqarib yubordi mana v tezlik bilan harakatlanib kelayotgandi s tezlik bilan chiqdi endi yorug'likning tezligi s plus v ga teng deb yozish u g'irt ahmoqgarchilik bo'ladi tushunarlimi yorug'lik tarkibida foton bor to'g'rimi o'sha foton yorug'lik tezligida chiqibeyapti tamom yerga nisbatan ham o'sha tezlikda bu moshina nima bo'libdiki fotonga qandaydir tezlik bersa tushunarlimi yorug'lik tezligidan katta tezlik yo'q siz topiladi deb umid qilayotgan bo'lishingiz mumkin qilavering unga hech kim anavi qilmaydi lekin yo'q topilmaydi u narsa u isbotlangan hop demak s tamom hattoki nisbiy tezlik ham yorug' tezlikdan katta bo'lmaydi xo'sh mana keyingi savolga o'tamiz bu demak o'ttiz beshta foton s tezlik bilan ketadi yerga nisbatan ham hattoki mana bu moshinaga nisbatan ham ho'p keyingisi o'ttiz olti kosmik kema shunday shunday kosmik kema shunday harakatlanmoqdaki u doimo yer bilan oy markazlarini tutashtiruvchi siziqda qolmoqda kemadan yergacha bo'lgan masofa shundayki yerga va oyga tortilish kuchlari modul jihatdan teng oky raketa dvigatellari ishlayaptimi ha ishlayapti agar ishlayotgan bo'lsa ulardan chiqqan gazlar oqimi qayoqqa yo'nalgan oyga qarab yo'nalgan bo'ladi tamom e ishlayapti va oyga tomon tamam yo'nalgan e, oyga tomon tamam, qarab orqasi qarab turib e, ishlab turishi kerak bo'ladi tushunarlimi ho'p keyingisi o'ttiz yetti uch kilogram massali jismga to'rt metr taqsim sekund kvadrat tezlanish beradigan kuch olti kilogramm massali jismga qanday tezlanish beradi deyapti o'ttiz yetti bu endi ishlab berishim ham shart emas emasku mayli uch kilogramm massali jismga to'rt metr taqsim sekund kvadrat tezlanish beradigan deyapti m a degan kuchda bu bu nechi bu o'n ikki to'g'rimi o'sha şey kuch deyapti olti kilogrammga qancha tezlanish beradi deyapti teng yana m a deyishim kerak olti ko'paygan a o'n ikkini oltiga bo'lamiz a teng ikki metr taqsim sekund kvadrat tushunarlimi endi buni ishlashim shart emas edi deb o'ylayman mayli olti kilogramm massali bola tinch turgan bir yuz ellik kilogramm massali qayiqning bir uchidan ikkinchi uchiga o'tdi qayiqning uzunligi uch metr bo'lsa u suvda qanday masofaga siljiydi ok o'ttiz sakkiz buni ishlaymiz подробно hop mana bola nima bo'lyapti bu yoqqa qarab harakatlanyapti v tezlik bilan m massali bola va natijada katta m massali qayiq orqaga qarab u tezlik bilan harakatlanadi bu yerda bolaning impulsi bola bilan qayiqning impulsiga teng bo'lishi kerak ya'ni bola harakatlanganda mv impuls bilan harakatlanadi va endi qayiqni ichida turibdiku u ham m plyus m qayiq ikkalasi birgalikda orqaga qarab u tezlik oladi tushunarlimi bo'ldi endi gen, bu yerda m ko'paygan v deganimiz bu l uzunlikni bosib o'tiladi xolos mana shu qayiqni bujidan bu u yog'iga keyin yo'l yo'q to'g'rimi l uzunlikni qandaydir t vaqtda bosib o'tadi teng m plyus katta m massali anavucha boyagi qayiqmi endi u qandaydir x masofani bosib o'tadi t vaqtda o'sha şey xs ni topishim kerak u bola harakatdan to'xtadimi bo'ldi qayiq ham to'xtaydi tushunarlimi demak t ketdi bu yerda x teng m ko'paygan l taqsim m plyus m bo'ladi m degani oltmish ekan oltmish ko'paygan uzunligi 3 metr taqsim Xo'p. bola tinch turgan bir kg massali qayiqni deyapti bir yuz ellikka anauni qo'shishim kerak qayiqni massasi 150 degan bu yerda katta m degani qayiqni massasi kichkina m degani bolaning massasi 60 ga 150 elikni qo'shsa ikki yuz o'nmi ikki buni bunga bo'lsam yetmish o'nga qisqartisam olti taqsim yetti metrga siljirkan orqaga qarab ana shunaqa gaplar ajoyib o'ttiz 39. o'ttiz to'qqiz mana shu yerga yozamiz aлюminiyning uzunligi l deydi ho'p alлyuminий simning uzunligi ekan ko'ndalang kesim yuzasi es deydi xo'sh simni cho'zuvchi kuch f deydi F kuch bilan simni cho'zayotgan ekan ta'sirda sim qanchaga uzayadi deyapti ya'ni delta l ni topish kerak endi e o'sha alyuminiy simni yung moduli ekan ya'ni elastiklik moduli bu delta l ni topish kerak nima muammo muammosi yo'q f teng k delta l to'g'rimi f teng koni o'rniga e s taqsim el qo'yishim kerak ko'paygan delta l shunda delta l ni topsak bu f ko'paygan l taqsim Y ko'paygan s tushunarlimi bo'ldi oddiy masala keyingisi 40-chi o'zgarmas temperaturada to'yingan bug'ning bosimi nuqta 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 endi bu yog'ini o'zimiz topamiz hajmga to'g'ri bo'lmagan gap hajmga bog'liq bo'lmaydi e, 40-chi. mana izohlab beraman mana shu yerga yozbham bo'ladi qarang bu yerda og'aynilar o'zgarmas temperaturada to'yingan bug'ni bosimi qanaqa formulada opiladi to'yingan bug'ni bosimi u почти gaz bo'ladi-ku. yo to'liq u gaz degan narsani o'zginasi bo'ladi endi katta hajmga bog'liq joyini ko'ryapsizmi buni yo'q konsentratsiyaga bog'liq hajmga emas ponyatno Xo'p, hajmga вобше bog'liq emas bu narsa Xo'p, endi o'ylashingiz mumkin konsentratsiya hajmga bog'liq deb hajm <laughs> ortsa molekulalar soni ham ortadi. o'sha joyi bor shuning uchun konsentratsiya o'zgarmay qoladi bu yerda ahvol chattoq shuning uchun mana konsentratsiya o'zgarmayaptimi temperatura o'zgarmayaptimi bosim o'zgarmaydi Hmm, silliq gorizontal tekislikda prujinaga 0.2 kg massali shar biriktirib qo'yilgan deyapti uh -huh. nima deyapti qirq bir yozib o'qiymiz silliq gorizontal tekislikda mana silliq gorizontal tekislik bor ekan aha nol butun ikki kilogramm massali shar biriktirib qo'yilgan prujinaga aha ana prujinaga mana shunaqa massali yuk biriktirib qo'yilgan ekan prujinani ikki santimetrga siqib qo'yib yuborildi sharning maksimal tezligi ha e bu shar ekan bu mayli endi to'rt burchak qilib chiqib qo'ydim xafa bo'lmaysizlar demak bu yerda ishqalanish haqida gap ketmayapdi demak ishqalanish yo'q deb olaman va ay, ki bu prujinani mana siqib turib qo'yib yuborganimda qanday maksimal tezlik oladi da bu ya'ni prujinaning potensial energiyasi to'laligicha ana shu yukka kinetik energiya bo'lib o'tgunicha ya'ni prujina siqilgan payti ko ko'paygan delta l kvadrat taqsim ikki degan potensial energiyasi paydo bo'ldi qo'yib yubordik <laughs> hammasi kinetikka aylandi mana buni kinetikiga m v kvadrat taqsim 2. o'sha maksimal tezlik bo'ladi to'laligicha aylangan paytda hammasi aylanib bo'lgand d bu maksimalni topsak nima bo'ladi v teng ildiz osti ko taqsim m ko'paygan delta l bo'ladi mana hisoblaymiz qani edi u oting qurg'ur dedi.

Aa, ideal gaz p 1 bosimdan p ikki bosimga dastlab a dan b ga o'tibdi keyin aytyapti ha shunaqa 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 man chizib olsam maylimi shuni chizib olaman chizmada chiroyli qilib tushuntirib beraman pauza qaranglar mana juda chiroyli masala ekan mana hmm. p 1 bosimdan p 2 bosimga ikki xil yo'l bilan o'tibdi boshida bunaqasiga a b yo'nalishi <laughs> orqali mana p birdan p ikkiga oshdiku keyin as orqali o'tdi mana keyin aytyapti mana vb ni vsga nisbatini topib bering deyapti hop hozir topamizda qarang endi bitta joyi bor a nuqtadagi hajm bilan yo'q yo'g'e ha ha a nuqtadagi hajm bilan b nuqtadagi hajm teng bo'ladi to'ppa to'g'ri ya'ni a nuqtadagi hajm b nuqtadagi hajmga teng tushunarlimi chunki hajm o'zgarmayapti mana qarang ya'ni v a teng v b shundan boshlaymiz gapni endi qarang mana shu nuqta uchun va mana bu nuqta uchun nima bo'lyapti izoxorik jarayon bo'lyaptimi izoxorik jarayon bo'lyapti to'g'rimi hop manga aytyapti b bilan s orasidagi nimani topib ber deyapti oting qorg'ur nima edi hajmlarni farqini endi b holati uchun va s holati uchun yoki a bilan s holati uchun tenglama yozishim mumkin ya'ni mana qarang chiziqli o'zgaryaptimi mana qarang bunday qilamanda burchak koeffitsiyent olaman yo va mana katitim, katitim oluyordu, bu yerdan ham olaman endi qarang mana mana bu katetim hajmni kateti olyapti, bu bosimniki bo'lyapti to'g'rimi p 1 ni ana shu VA ga nisbati. mana shu yerda VA aku mana shu yerni tangensini beradimi beradi to'g'ri, mana p 1 birni bunga nisbati mana. yozaman p 1 taqsim v deyman teng tangens alfaga endi yana bitta tangens alfa olaman qarang chuchik mana shu yer p 2 bosimga teng to'g'ri? mana p 2 bo'lib turibdi mana p 2 endi mana bu hajm mana bu hajm v s s hajmga teng bo'lyapti to'g'ri? mana shu shunaqami O, ana demak mana bu p 2 ni s hajmga nisbatan olsam p 2 ni s -h. mana p 2 ni s -h. yana mana shu burchakning tangensi kelib chiqdimi yana shu burchakning tangens alfasi tenglab qarshi emasmisiz tenglabo qarshimasmisiz qarshilik emasmisiz <laughs> deyishim kerakda ha yo'q xorazmlikman deb de varse, yo toshkentlikman deysiz ho'p demak tenglab yuboramiz p 1 taqsim v a teng bo'ladi p 2 taqsim v s man boya aytgandim sizlarga a bilan b teng deb to'g'rimi mana chunki a nuqta b, -B nuqta hajm bir xil mana shu bo'lyapti man shuni o'chirib mana bunday qilib b deb qo'ysam hech kim xafa bo'lmaydi to'g'rimi bo'ldi ana demak man v b ni v s ga nisbatan olaman v b taqsim v s bu yoqqa o'tsa p 1 taqsim p 2 bo'lib qoladi bo'ldi fokus mokus p 2 P1 ga nisbata 4 bo'lsa P1 birni p 2 ikiga nisbata birtasim 4 bo'ladi tushundingizmi tushunmagan bo'lsangiz qaytadan ko'ring deydi radioaktiv preparatning yarim yemirilish davri 4 minut ekan Xo'p, mana shu pastga ishlaymiz radioaktiv masalalar oson bo'ladi odatda 43. Yo'q, 42 ikki qayerga ketdi mana u 42 ikki ekan bo'ldi bu qirq ikki ekan ho'p yarim emirish davri t teng to'rt minut ekan voy vo to'rt minutda yarmi yo'q bo'lib ketar ketarkanda buni radioaktiv atomlar soni mana n teng n nol teng o'n darajasi ta va u o'n ikki minut ichida radioaktiv atom qancha radioaktiv atom parchalanadi deyapti o'n ikki minutda t teng o'n ikki minutda endi qarang parchalanadi deyapti de qoladi demayapti man qoladiganini topaman parchalanadiganini keyin topamiz n minus n nolni so'rab turibdida mana qoladiganini topman mana qoladigani n teng n nol ko'paygan ikkini minus t taqsim t inhii parchalangani esa n nol minus n to'g'rimi dastlabkisidan qolganini ayirsam parchalangani kelib chiqadimi bo'ldi demak mana enni topaman hisoblayman de. o'n darajasi yetti ko'paygan ikkini darajasi minus o'n ikkini to'rtga bo'lsam uchmi uch sakkiz bo'ladimi shunda mana buni ming deymanda keyin o'n darajasi to'rt deb yozaman bo'lingan 2 ikkini minus uchinchisi bir taqsim 8 bo'ladi mana turibdi mana bu o'n darajasi bu mana. 1000 ko'paygan o'nu to'rt mingni mana bunga bo'lsam bir yuz yigirma beshda mana 125 yuz yigirma besh ko'paygan o'n darajasi 4 1 2 3 sursam nol butun bir yuz yigirma besh darajasi yetti bo'ladi endi dastlabkidan ayiraman o'n darajasi dan mana buni ayirsam nima bo'ladi hozir manbu hisoblab ko'ray. 1 dan ayirishim kerak nol butun bir yuz yigirma beshni nol butun sakkiz xullas mana bu ayirma nol butun sakkiz ko'paygan o'n darajasi 7. mana shunchasi yemarilgan bo'ladi hop endi buni bitta vergu surib 10 darajasi 6 qilib yozishdi, bo'ldi d javob muammo emas keyingisi 44. 44 mana aylananing aylananing radiusi 2 marta orttirilib tezlik o'zgartirilmasa jismning markazga intilma tezlanishi qanday o'zgaradi markazga intilma tezlanishi y a teng v kvadrat taqsim r to'g'rimi mana radius ikki marta ortdi deyapti lekin tezlik o'zgarmaydi deyapti radius ikki marta ortdi birinchi holatda shunaqa bo'lsa keyingi holatda a x teng v kvadrat taqsim ikki r bo'ladi yani tezlik o'zgarmadi radius esa ikki marta ortdi mana bu v kvadrat taqsim r nimaga teng u mana bu tezlanishgami dastlabkisiga dastlabkisi de. taqsim ikki ya'ni ikki marta kamayapdi xlorning bir karra manfiy oh, mayli qirq besh mana xlorni deyapti bir karra manfiy ioni xlor minus bir ekan endi bu nima degani xlorda o'zi atomida o'zi hamma atomlarda neytral bo'lsa musbatlar soni bilan protonlar soni bilan elektronlar soni teng bo'ladi atom tarkibidagi endi minus bir degani bunda bitta elektron ortiqcha degani o'sha tengi bor teng qismi va bitta elektron ortiqchada tushunarlimi ho'p endi aytyapti xlor hmm. yadrosida o'n yettita proton bo'lsa nechta elektron bo'ladi deyapti mana o'n yetti proton bor ekan o'n yettita plyuslari endi o'n sakkizta manfiy zaryad bo'lsa nima bo'ladi boyagi o'n yetti bilan o'n yetti o'zini jufti bor bitta elektron nima ortiqcha tushunarlimi tamom o'n sakkizta bo'lishi kerak muammo emas bu buni oldin ham o'tganmiz manimcha adashmasam nimalarda qandaydir bir e, video darsliklarda eritmadan mis ionlari qirq olti shuni o'chirib qo'ysam ham bo'lar kana mana ho'p qirq olti eritmadan mis ionlari mana qarang mis ionlari deyapti kuprum ikki plyus deb qo'yibdi ya'ni bunda endi ikkita elektron yetishmaydi degan plusmi pilyus katodga katodda deydi m teng yuz gramm mis bor ekan yuz gramm mis ajralib chiqishi uchun katod orqali nechta elementar zaryad o'tish kerak u uh, yaxshi katod orqali nechta elementar zaryad o'tish kerak sonini topish kerak misning moliyar massasi mini ham beribdi oltmish uch butun besh uni usti minus uch kilogramm taqsim mol bo'ladi Xo'p. endi e, nechta elementarsaa o'tish kerak deyapti 100 gramm ajralib chiqqanda o'zi nechta molekula bo'ladi shuni hisoblashim kerak boshda tushuna o'sha molekulalar sonini ikkiga ko'paytiraman keyin ana shunda bo'ladi u narsa chunki bunda ikkita proton ortiqcha bo'lib turibdi yoki ikkita elektron yetishmaydi ikkita ya'ni bitta molekula tarkibida o'zi ko'prum ya'ni mis bir atomlida mana bitta molekula tarkibida bitta atom bor o'sha şey atomni tarkibida ikkita elementar zaryad bor ortiqchasida zaryadi zaryadlisi tushunarlimi ikkita elementar zaryad endi bitta molekulada ikkita elementar zaryad bor ekan man molekulalar sonini topsam va i ikkiga ko'paytirsam bo'ldi zaryadlarni soni kelib chiqadi ho'p qanday topaman n teng m taqsim mu enova yadro buni bilamiz to'g'rimi molekulalar sonini topish 100 gramm boyagi misdagi molekulalar sonini topish endi buni 2 ga ko'paytirsam boyagi elementar zaryadlarni soni kelib chiqadi mana shuni to'g'ri 2 ga ko'paytirib qo'ysam rozimisizlar elementar zaryadlarning soni kelib chiqadi shunda ana ya'ni bitta molekulada bitta atom bor bitta atomda ikkita zaryadi bor elementar zaryad ortiqchasi ana shuning uchun demak m 100 gramm 100 ko'paygan o'ni usti minus uch taqsim mu 63 bütün 5 köpeğe 10 üstü minus 3 köpeğe 6 köpeğe 10 derecesi 2, 23 şuna kadar köpeğe 2 yani 10 üstü minus 3 ile kitti i̇ndi. indi 600 buladı mı 600 ile 2 köpeğe tırıp 1200 bularken bölemen 63 bu 63 bütün 5 bölemen

qarshiligi ikki o'n bo'lgan rezistor deyapti mana qarshiligi ikki o'n ekan boyagi rezistor kuchlanishi mana bu qonuniyat bilan o'zgaryapti u teng to'rt osti ikki kosinus pi taqsim sakkiz t qonuniyat bilan o'zgaryapti ekan ho'p rahmat o'n sekund paytdagi tokning oniy quvvatini toping t teng o'n sekund paytdagi oning quvvati nima deyishim kerak p teng endi elektr tokining quvvati bo'lgandan keyin nima bo'ladi p bo'ladi. anai n bilan belgilanmaydi elektr tokining quvvati uni bilasizlar a o'sha ajralib chiqqan issiqlikni t ga bo'laman bo'ldi ya'ni i kvadrat yoki u kvadrat taqsim r er t desam bo'ladi a u kvadrat taqsim r er t taqsim t mana menga vaqting ham kerak emas deganida u vaqtga ham bog'liq oniy quvvat deyaptida o'zi shu quvvat bilan ishlaydi u 10 sekunda ham 15 beshinchi sekundda ham hamma vaqt bir xil tок o'zgaruvchan bo'lsa ham garchi deydiku mayli Stabil. endi u nima degani bu u uni qayerdan olaman uni effektiv qiymatini olaman bu yerda maksimal qiymati turadi mana u teng u nol kosinus omega t bo'lib turadi mana bu maksimal qiymati maksimal qiymatni ildiz osti ikkiga bo'lsam uning ta'sir etuvchi qiymati ya'ni effektiv qiymati kelib chiqadi to'rt yil ikkini ikkiga bo'lsam ikki ekan demak ta'sir etuvchi qiymati ya'ni effektiv qiymati yoki samarador qiymat 3 ta nomi bor nomin o't tushsin deydimi mayli o't 16 bo'ladi to'g'rimi ya'ni to'rt yuo ikini il ikkiga bo'ldik 4 bo'ldi ya'ni effektiv qiymati 4 ekan 4 ning kvadrati 16. bo'lingan 2 teng 8 vatt quvvat bilan ishlaydi doimiy u oniy quvvating ham kerak emas edi mayli keyin doskani o'chirib olayman chiroyli qilib yaxshi <coughs> oh, yaxshi mana yaxshi masalaga keldik qirq sakkizga kelibmiz juda yaxshi masala demak keramik sharning og'irlik kuchi deyapti sharni zishligi ham mana bunaqa ekan ro shar teng 800 kg kilogram taqsim metr kub ekan bu suvdan kichkina ekan zishtligi keramik bo'lsa ham oddiy odatda keramikani suvga tashlasak cho'kib ketadi g'alati shunaqa keramikalar ham bor ekanda suvni hmm. zizshligidan kichkina bo'lgan ya'ni keramika anavi e, rakvinalarni nimasiku materiali keramikadan usti keramikadan qoplanadida mayli ho'p demak og'irlik kuchi sakkiz nyuton ekan mana shuni og'irlik kuchi sakkiz neuton ya'ni massasi nol butun sakkiz kilogramm bo'ladi to'g'rimi og'irlik kuchi sakkiz neuton bo'lsa hop shar yarmigacha suvga botirilib idish tubiga tegib turibdi sharning idish tubiga bosim kuchini toping ok mayli demak bosim kuchi f deb belgilayman bo'ladimi mana suvni ichida yarmigacha botib turibdi ekan o'sha şey shar mana shunaqa yarmi botib turibdi de. demak bunga ta'sir qiladigan kuch pastga qarab mg kuch yuqoriga qarab nima bo'ladi f argximet yana yuqoriga qarab mana bu tubini qancha kuch bilan bosib turgan bo'lsa o'shancha kuch bilan ko'tarib turadi to'g'rimi ana shu kuchlarning natijaviysi nol bo'lgani uchun bu sistema muvozanatda turibdi ya'ni tubini qanday kuch bilan bosib turgan bo'lsa u tubi ham buni shuncha kuch bilan ko'taradi ana shu bosim kuchi shu qancha kuch bilan bosib turgan bo'lsa shuncha kuch bilan ko'taradi tubi to'g'rimi demak f plyus ef arximet teng bo'ladi m ga bu yerda fni topsak mg j minus e farqi mo'q boyagi nimaga o'xshab qoldimi istalgan bir jismning suyuqlikka to'liq botirilgandagi og'irlik kuchini topish o'ras yo og'irligini topish og'irlik kuchi kechirasiz. kuchishunaqa o'xshab qoldimi bo'ldi demak mg nimaga teng hop massa 0.8, hali shoshmay turing ko'paygan 10. minus e farqi yod ro su v taqsim ikki o'sha jismni şey ko'paygan ana nimaga taqsim ikki oldik e f arimg ro suyuqlik v j deyishim kerak edi nimaga yarmini oldim ana yarmi botib turibdida buni shuning uchun yarmini oldik markazi mana shu yerda edi deb de, tasavvur qilavering tshuna shunaqa ana demak ro suvniki mana bu sakkiz bo'ladi minus ro suv ming endi hajmini qayerda bilman v teng m taqsim ro o'sha shar teng nol sakkizni mana bunga bo'lishim kerak bir taqsim ming bo'ladimi Ha? shunaqa a bo'ldi demak bu bir taqsim ming ekan hajmi bir taqsim ikki ming bo'ldi mana bunda ikki bo'lgani uchun ko'paygan j ya'ni j ham o'nga teng mingni ikki yuzga bo'lsam besh sakkizdan beshni ayirsak uch neuton kuch bilan bosib turibdi ekan edish tubini Xo'p, ko'tarilish balandligi uchish uzoqligidan ikki marta katta 49. ya'ni h maksimal ko'tarilish balandligi uchish uzoqligidan ikki marta katta deyapti 2 s maksimal uchish uzoqligi ya'ni gorizontga burchak osti otilganda endi bu jism deyapti gorizontga qanday burchak osti sotilgan deyapti bu ikki marta kichik ekan u yaxshi vaqtida ko'rib qoldim bo'lmasa dabdalamiz chiqib qaytadan ishlar ekan demak hash maksimal v 0 kvadrat sinus kvadrat alfa taqsim 2 j to'g'rimi alfa bu ikki emas s maksimal v 0 kvadrat sinus 2 alfa taqsim j bo'ladi endi buni taqsim ikkisi bor mana ketdi v 0 kvadratlar ham daini olib ketar ekan sinus kvadrat alfa nima bo'ladi hech narsa bo'lmaydi sinus kvadrat alfa alfaligicha turadi sinus 2 alfa degani 2 sinus alfa ko'paygan kosinus alfaga teng sinus alfalar qisqardi mana nima qoldi buni buyoqqa o'tkazsam sinus alfa taqsim kosinus alfa bu tangens alfa alfani beradi tangens alfa teng ikki alfa burchagimiz ark tangens ikkiga teng bu ark tangens ikki ho'p elliginchi mana shu yerga yozamiz elliginchi buyumning mavhum tasviri buyumdan ikki marta kichik deyapti mana buyumni mavhum tasviri buyumdan ikki marta kichik ko ko deganimiz bir taqsim ikkika ikki İk marta kichiklashtirib beryapti ekan tushunarlimi buyum sochuvchi linzadan qanday masofada turibdi buyumning mavhum tasviri buyumdan ikki marta kichik demak bu sochuvchi linza ekan ya'ni mavhum tasvir kichkina bo'ladi sochuvchi linzada to'g'rimi yig'uvchi linzada mavhum tasvir hosil bo'lganda u buyumga qaraganda kattaroq chiqadi to'g'rimi esingizdami o'sha damlard f teng bir taqsim d minus bir taqsim f mana u yerda ham minus bor sochuvchi linza uchun formulani yozdik bo'ldi bizni ishimiz bitdi fni o'rniga ko ko'paygan d qo'yaman qayerdan chiqdi ko teng f taqsim d o'zi to'g'rimi fni topsak ko ko'paygan d bo'ladi shu yerda ana mana buni o'rniga koni yozib ketaman K ko'paygan d mana 1 taqsim dlarnich minus bir taqsim f teng 1 taqsim d ni qavsdan tashqari chiqarsam 1 minus bir taqsim ko qoldi bo'ldi ko nimaga teng K 1 taqsim ikkiga teng mana. mana uni o'rniga mayli k turaversin minus bir taqsim f teng 1 taqsim d ko'paygan 1 ni 1 taqsim ikkiga bo'lsam mi? birni nol butun beshga bo'lsam ikki birdan ikkini ayirsam minus bir to'g'rimi minus bilan minus yo'qolib ketdi d teng f ekanligi kelib chiqadi ho'p oy uchun birinchi kosmik tezlikni toping deyapti voy 51. bir mana shu yerga kichkina qilan yozamizda keyin bosgani o'chiramiz ho'p birinchi kosmik tezlik formulasi ildiz osti j ko'paygan r to'g'rimi O'zingiz hisoblab qo'yaverasizlarmi j oy uchun 1.6 ekan radiusi 1.7 butun yetti ko'paygan o'n darajasi 1700 km yaptı, altı. biru altını, biru yetti yuz deyapti o'n darajasi 6. 1.6 ni 1.7 ga ko'aysam endi 1.6 deb tasavvur qilsak ham 1.6 chiqadi 1.6 dan sal kattaroq 1.62 mi, 1.61 mi? bir ming olti yuz ellik ekan bo'ldi tamom bir ming olti yuz ellik metr taqsim sekund bo'ldimi chunki mana bir oltini bir yettiga ko'paytirsam bir oltmish beshmi mi? oltmish yettimi chiqishi kerak edida to'g'rimi bo'ldi undan boshqa oraliq yo'q ekan qolgani bir ming bir yuz bo'lib yotdi ikki ming to'rt yuz bo'lyapti buni o'n darajasi oltidan o'n darajasi uch chiqadi bu. ko'paytiriosa ado bo'ldi ana demak man doskani o'chirib olaman o'zir keyin yana davom qilamiz ana demak ellik ikki keldik demak ellik ikki boshladik mana uni chizib qo'ydim bunga e'tibor bermay turasizlar demak zarra mana bunaqa energiya zarra uchun mana ye teng teng deb olaveraylik taqribani teng deb qo'yibdi bir butun nol nol ikki p ko'paygan s munosabat o'rinli bo'lsa deyapti zarra tezligi uchun quyidagi munosabatlarni qaysi biri o'rinl deyapti keyin endi ye deyapti mana bu ye to'liq energiya deyapti p esa harakatdagi impulsi deyapti hun harakatdagi to'liq energiyasi mana bu bu harakatdagi to'liq impulsi o'zi harakatlanmay tursa impuls bo'lmaydiu to'g'rimi hop demak impulsi nimaga teng p teng m ko'paygan s to'g'rimi yoki semas kechirasiz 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 v ga teng m ko'paygan v bo'ladi bu relativistik tezlik bu bu o'sha relativistik tezlikda harakat qilayotgan paytdagi massasi tinchlikdagi massasi esa m nol mana bu yerga olib kelib qo'yaman nima bo'ladi bir butun nol nol ikki ko'paygan m ko'paygan v ko'paygan s hosil bo'ladi endi keyingisi energiya uchun tenglik yozamiz ye teng ye 0 taqsim nisbiylik nazariyasi bo'yicha ildiz osti bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat bo'ladi endi nisbiylik bo'yicha m deganimizham qarang bir butun m deganimiz m 0 taqsim ildiz osti bir minus v kvadrat taqsim s kvadrat bo'ladi m deganimiz shunga tengmi nisbiylik nazariyasi bo'yicha m 0 ya'ni tinchlikdagi tis, massani shu narsaga bo'lishim kerakmi ko'paygan v ko'paygan s bo'ldi endi qarang mana ye deganni o'rniga mana shu narsani qo'yaman yozaman bir butun nol nol ikki ko'paygan m 0 taqsim ildiz osti bir narsa ma ko'paygan v ko'paygan s teng bo'ladi ye 0 degani m 0 ko'paygan s kvadrat bo'ladim nol ko'paygan s kvadrat taqsim ildiz osti o'sha narsa o'sha narsalar qisqarib ketadi m nollar ham qisqarib ketadi s kvadrat bilan bitta s ketadi v teng v teng s taqsim bir butun nol nol keladi endi birni mana shu narsaga bo'lib ko'ramiz hozir 1 bo'lingan bir butun mingdan ikki teng 0.998 chiqadi. mana 0.998 butun to'qqiz s chiqyapti bu taxminan s ga teng desak bo'lmaydi taqriban bo'ladimi bo'ladi boshqa unaqa bunga yaqin kelgan javobni o'zi yo'q demak v teng s tamom taqriban teng ellik uch ellik uchga o'tdik mana shu yerga yozamiz endi uch yuz metr balandlikdan vertikal pastga otildi deyapti u agar jism uchinchi sekundda qirq besh metrga ko'chgan bo'lsa deyapti qancha vaqtda yerga tushadi u zo'ru uchinchi sekundda 45 metrga o'cshibdi bo'ldi yozamiz H'n teng 45 ekan bu n'imiz 5 ga teng 3 ga teng 3 ga 3 ga. ya'ni 3-chi sekundda n-chi sekund formulasidan ketamizda bu yerda 45 metr endi boshlanish tezligini topib olishim kerak boyagi besh yuz metrdan yo 300 metrdan qancha vaqtda tushishini ya'ni h teng 300 metr deyapti o'shandan qancha vaqtda tushadi deyapti to'g'rimi o'zi man bunaqa qilishim kerak V0 t plyus j t kvadrat taqsim ikkini yozishim kerak va shundan t ni topishim kerak lekin menda t yo'q v 0 yo'q chunki o'sha h balandlikdan pastga otildi deyapti-da deyaptida pastga otildi v 0 bor bu yerda bu t ga o'xshab tursin mana bunday qilib Xo'p, demak Shuncha v0 ni topib kelaman mana dan berilgan ma'lumotdan hn, ya'ni nn en sekundda bosib o'tilgan yo'l v 0 a taqsim ikki 2 n minus 1. Man bir mana shu yerdan bunii topib bu yerga olib kelib qo'yamiz bo'ldi hashen qirq besh teng bu nolimiz o'zi bu nol yo'qku <laughs> plyus a a deganimiz endi erkin tushish bo'lyapti j ga teng bo'ladi j ni ikkiga bo'lsam 5, 2 n minus bir ikkala uch oltidan birni yosa besh yigirma besh buni V nol demak 20 ekan 20 metr taqsim sekund tezlik bilan otilgan ekan pastga qarab Yine de 1'e koyalım mı? mı? T'nı toparlayalım. Tamam. H. Kır bir. Yok. 300. Yine de 300. T. Bu ne oğlumuz? 20'e köpeği yiyen T. Plus 5 T kvadrat. Hemen şimdi 5'e bölüyorum. J'ın 2'ye bölücem. 5'e böl. Hemen şimdi 5'e bölemem. 300'ünü 5'e böleceğim. 60. T. Hemen. Doğrudan doğru. T'n ile maddi. T kvadrat. Plus. Bunu 5'e böleceğim. 4 T. Bana 60. bu yoqqa o'tadi minus bo'lib minus oltmish teng 0. mana shunda qanaqa tenglama qilsam bo'ladi darrov kalladan hisoblab t oltmish bo'lsa kelmayapti 6 bilan 10, ol, ha? t minus 6 t plus 10 degan ko'paytuvchilarga ajralar ekan darrov ajratganda mana bundan t teng 6 ekanligi kelib chiqadi t minus 6 teng 0 deb yozsak to'g'rimi t teng 6 sekund t plus 10 bizga kerak emas chunki bu minus o'n bo'lyapti to'g'rimi t plyus o'n teng nol deb yozib o'nni u yoqqa o'tkazamiz bilmaydiganlar uchun amal shuning uchun o'n minus bo'ldi bunda ham t minus olti teng nol deb yozib oltini u yoqqa o'tkazsak plyus bo'ladi bo'ldi tamom ho'p olti sekundda tushar ekan vaqt manfiy bo'lmaydi keyingisi ellik to'rt to'g'rimi ellik to'rt mana massalari bir xil deyapti va lekin zaryadlari plyus qu bilan pilyus besh qu ekan endi anavi alfa bilan bitta burchak ostidagi tafovutni topish kerak bir xil bo'i massasi tengmi bo'ldi burchak ham teng degani hozir man sizlarga isbotlab beraman massasi har xil bo'lsa burchag har xil bo'ladi bu yoqqa qarab f kulun itaradi buni to'g'rimi ya'ni bir xil musbat zaryadlar itarishadi qaysi kuch bo'yicha kulun kuchi bo'yicha endi qarang mana u mg mana mg man ataylab kattaroq chizyapman tushunarli bo'lishi uchun ana shu alfa burchak bu yerda ham alfa burchak bo'ladi to'g'rimi mana shu to''r chiziq to'g'ri kelyapti va ikkita parallel chiziq buni kesib o'tyapti parallel de. chiziq kesib o'tgan burchaklar teng bo'ladi matematikadada bu geometriyasida demak f klonni mana bu yerga olib tushsak f klon mjga nisbati f klon taqsim mg bo'ladi to'g'rimi teng tangens endi yani, bu yoqdan tangen bettani topamiz mana matange bettani ham topaylik pastga mana mj mana pastroqda yozman pastga mj bu yoqqa qarab f kulon bo'ladi mana bu yoqqa qarab mana f kulon mana shu burchak shu burchak betta demak tangens bettani topadigan bo'lsam yana ef kulonni ga nisbat bo'ladi f kulon taqsim mj endi yani, kulon kuchi ikkalasini ham bir xil kuch bilan itaradi birsini ko'proq birsini kamroq demaydi chunki kulon kuchi kohi bir qu ikki taqsim yer kvadrat qu bir qui ikki taqsim er kvadrat deymiz A buni itaradigan kuchiniesa qu bir qu ikki taqsim yer kvadrat deymiz bir xil natijami nima muammo demak mana qarang kulon kuchlari bir xil massalari bir xil nima deyman alfa burchak beta burchakka teng deymanmi bo'ldi hop Kengiz chizmalik ekan men doskani o'chirib chizib olaman xo'sh demak 55 ga keldik boya 42 da ham shunga o'xshash masala ishlagandik lekin bu boshqacharoq o'zi oxirgi yillarda shunaqa tipdagi masalalar ko'payyapti bazalarda qandaydir Xo'p, demak bu yerda bizga mana shu sikl tasvirlangan ABC mana shunaqa siklda bir jarayon kechib turibdi keyin bizni v b ni v aga nisbati nima bo'lyapti 4 bo'lyapti mana endi bizda ichki energiyalarni nisbatini kerak bo'lyapti u s ni u a aga nisbat bo'ladi. s bilan a bu izoxorik jarayon bo'lyapti to'g'rimi endi qarang u u ni a ga nisbati o'zi nima nima kerak menga? U a ga nisbatini topish uchun nechta atomlik gaz bo'lsa ham mayli i e taqsim ikki nu r t o'sha s nuqtadagi temperatura i e taqsim ikki nyu r t o'sha a nuqtadagi temperatura kerak manga o'sha temperaturalar kerak s nuqtadagi a nuqtadagi to'g'rimi shunda man usu, taksim, u si taqsim u a ni topa olaman u s taqsim u a teng t s taqsim t a ga endi ho'p s bilan a qanaqa jarayon kechyapti s bilan ana izaxorik desam bo'ladimi chunki hajm nima bo'lmayapti o'zgarmayaptiku to'g'rimi yoki boshqa usuldan ketsam ham bo'ladi qarang t s bilan t b teng bo'ladimi teng bo'ladi to'g'rimi mana chunki mana temperatura s nuqtadagi temperatura ham b nuqtadagi temperatura ham bir xil to'g'rimi mana bu buyoqdan yozaman mana t nimani mana buni man. t s t sni mana yo t a nuqta bo'ladi bu to'g'rimi t a nuqta bo'ladi kechirasiz ta chunki mana mana bu yer a agacha kelyapti mana uni v ga nisbati mana t ni mana t ni v ga nisbati mana bu burchakni katangensi bo'ladi to'g'rimi katangens alfa shundaymi mana mana bu t a bo'lyapti mana bu v a bo'lyapti t ni v aga nisbatan katangens endi mana bu t s bo'ladimi yoki bo'lmasam t b desam ham farqi yo'q uni shunaqami t b desam ham tc desam ham farqi yo'q t, t ni v b ga nisbati to'g'rimi mana mana bu hajm mana shu hajm bo'ladi mana mana shu yerda vb degan hajmga yetgan bo'ladi bu yerda va degan hajm bo'ladi mana va mana bu yerda vb mana bu yerda ta mana bu yerda t s desak ham bo'ladi b desak ham bo'ladi farqi yo'q bu yerda de a desak ham s desak ham farqi yo'q chunki a nuqtada ham s nuqtada ham o'sha hajm ho'p t s ni mana t s ni mana bu v b ga nisbati v b ga nisbati nima bo'ladi yana katangens alfa bo'ladimi katangens alfa ana endi tenglayman t a taqsim v a teng bo'ladi t s taqsim v b ana endi t sni taga nisbati kerakmidi mana topdim t ni t a ga nisbati v b ni v a ga nisbati ekan bo'ldi mana v b ni v ga nisbat menga berib qo'ydi. 4 deb bo'ldi javob 4. tushundingizmi tamom nima uchun mana shu yerda mana bu ikkala safardan biri katangen alfa yoki tangen salfadan foydalanyapman chunki o'zi mana qarang uzuk chiziq bilan berib qo'ydi. o'sha şey, to'g'ri chiziqdan ketgan bu deyaptida de? thun markazdan chiquvchi to'g'ri chiziqdan ketgan bu mana shu mana shu og'ilgan chiziq deganida u shuning uchun man mana shu to'ppa to'g'ri chiziq bu deb hech ikkilanmasdan ishlayapman tushuna to'g'ri bo'lmasa bu, bu usul o'tmaydi bu to'g'ri yani, bo'lmagan holatini ko'rmadim ho'p keyingisi ellik olti ellik oltiga o'tamiz mana shu markel birba damni olsin mana shu yozsa kerak ho'p o'qiymiz teng miqdorda tok o'tayotgan demak i bir bilan i ikki teng ekan man yozib qo'yay i bir teng i ikkiga ekan bu ham teng i deb ketaman bo'ladimi i bir i ikkiga teng ekan u ham iga teng ekan a nuqtadagi umumiy magnit maydon induksiyasi o'n besh milli tesla mana buni va buni ikkalasini hosil qilib turgan mana shu yerdagi maydoni b teng o'n besh milli tesla ekan endi aytyapti bir tok o'tayotgan o'tkazgich tarmoqdan uzilsa mana bu tarmoqdan uzildi endi magnit maydon induksiyasi qanday bo'lib qoladi deyapti hmm? o'zi oldin qanaqa edi o'shani ifodasini yozaylik mana shu b teng mana shu uzilmasdan oldingi holatini chizmoqchi ifodalamoqchiman qarang o'ng barmoq qoidasi bo'yicha mana tok yo'nalishida işte mana bu barmog'imiz uchun yo'naltiramiz va o'nga buriymiz demak mana shu yo'nalishda işte induksiya paydo bo'lar ekan mana shu yo'nalishda işte va mana qarang u kirib ketadi u yoqqa to'g'rimi buniki ham shunday qilsam ana bu yoqqa yo'naladi shu nuqtada aylana bo'ladi aylanasimon ya'ni mana shunday aylanib yotgan bo'ladi demak u yoqqa yo'nalgan ikkalasini induksiyasi bir tomonga yo'nalgan ekan ikkalasi yig'indi ekan tushunarlimi b bir plyus b ikki ekan bu a bittasida bu yoqqa bo'lganda hozir teskari bo'lib qoladi ya'ni b bir minus b ikki yoki b b ikki minus b bir bo'lib qolgan bo'lardi tushunarlimi demak yig'indi ekan b bir nimaga teng mi mi nol ko'paygan i taqsim ikki pi r ga teng to'g'rimi shunga teng b birimiz chunki ikkalasini ham toki bir xil b birimiz kechirasiz mana bu yerda ko'paygan ikki er ekan, mana plus plus mi 0 ko'paygan i taqsim ikki pi endi er bo'ldi chunki ikkinchisini hosil qilayotgani mana er masofada turibdi i 1 tok 2 er masofada turibdi shuning uchun bu yerga 2 yer qo'ydim endi bunga 2 dan mahraj beraman mana unga bu qo'shilsa nima bo'ladi 3 mi 0 i taqsim to'rt pi r bo'ladi umumiy maxraj <laughs> to'g'rimi ana shu narsa nimaga ekan o'n besh milli teslaga teng ekan mana qarang uch mi nol i taqsim to'rt pi r degani o'n besh milli tesla ekan tushunyapsizmi endi bu uzildi tarmoqdan bitta o'zi qoldi bechora endi bu bitta o'zi qolganda ikkinchi holatdagi induksiya nima bo'ladi mi nol ikkinchi holatda ikkinchi induksiyani o'zi qoladi to'g'rimi mana shu narsani o'zi qoladi mi nol i taqsim ikki pi r qoladi to'g'rimi endi mana uni mana bunday qilib yoziboaman ikki ko'paygan ikki deyman mana shu elementni topib olaman va buni o'rniga o'sha shunga teng bo'ladi mana shu to'g'rimi b ikkiga teng bo'ladi shunaqami uch taqsim ikki b ikki teng o'n besh milli tesla ekan o'n beshi uchga bo'lsam besh bu bu yoqqa ko'paydi. b 2 teng 10 milli tesla ekan tushunarlimi bo'ldi hech qanaqa muammo emas ekan hozir biroz ancha ter to'kamanmi deb o'ylab turdim. yaxshi yaxshi tugab qoldi yarim o'tkazgich absolut nol temperaturada o'zi yarim o'tkazgich degani ozgina temperaturaga ham qarshiligini kamaytirib yuboradida temperatura ortishi bilan qarshilik kamayadi yarim o'tkazgichda yarim o'tkazgich moddalar degan bir mavzu o'tgan va yarim o'tkazgichning temperaturaga bog'liqligi degan mavzu ham bor <laughs> uzoq fizika to'plam bo'yicha yarim o'tkazgich haqida ma'lumotingiz yo'q <laughs> bo'lsa ko'rishingiz <laughs> mumkin tushunarlimi yarim o'tkazgich temperatura ortganda uni qarshiligi kamayadi tushunarlimi qizgan sayin uning qarshiligi kamayadi o'tkazuvchanligi ortadi ya'ni tokni yaxshi o'tkazishni boshlaydi u qizgan sayin endi bu yerda temperaturani pasaytiryapmiz bizar <laughs> va absolyut nol temperaturaga olib kelyapmiz ya'ni nol kelvinga nol gradus selsiyga emas absolyut nol temperatura degani nol kelvin degani u minus ikki yuz yetmish uch gradus selsiy degani u nima degani u qarshiligi vооshe katta bo'lib ketadi degani tushunarlimi temperatura kamaysa unda qarshilik ortadi metallda temperatura kamaysa qarshilik kamayadiku yarim ortadi teskarida demak bu yarim o'tkazih absolyut nol temperaturaga borgan payti u tokni o'tkazmay qoladi vasще umuman dielektrikka aylanib qoladi hop o'tkazgich bo'lib qoladi yarim o'tkazgichligicha qoladi dielektrik bo'lib qoladi ana siza javob kuch momenti nima kuch momenti ajob to'g'ri kelmaydi boya o'qib ko'rgandim shuni ustida shogird bilan bir ozgina tortishib ham qoldik mayli yeah. u baribir yutqizdi deydi <laughs> endi a javob kuchning shu kuch qo'yilgan nuqtagacha bo'lgan masofaga ko'paytmasi deb qo'yibdi mana ellik sakkiz nima uchun noto'g'ri ellik sakkizni a javobi nimaga xato mana nima olmoqchi bo'lsak mana moment f ko'paygan mana aylanish o'qi mana bu yerda turgan bo'lsa m teng f ko'paygan l bo'ladi to'g'rimi endi bu to'g'ri mana qarang f ko'paygan l deymiz bu to'g'ri ya'ni mana shu holat uchun to'g'ri ya'ni kuchning shu kuch qo'yilgan nuqtagacha bo'lgan masofasiga ko'paytmasi mana kuchni shu kuch qo'yilgan nuqtagacha masofani ko'paytmasi dedik ho'p endi endi kuch burchak ostida bo'lsa nima bo'ladi basharang bir joyga tegadida to'g'rimi yelka sifatida qayerda olardik kuch chizig'iga perpendikulyar tushirmidim mana bunaqa qilib mana shu yer nima yelka deb olarmidi endi kuch qo'yilgan nuqtadan yana shu masofaga teng bo'ladi ba damino bo'ladi to'g'rimi a javob noto'g'ri bu javob вообще xato bo'ldi xullas s javob kuchning shu kuch yelkasiga ko'paytmasi kuchni shu Küçü kuch yelkasiga ko'paytirsi kuch yelkasi esa aylanish o'qidan kuchning chizig'igacha bo'lgan eng qisqa masofa bo'ladi eng qisqa masofa поnatnо ho'p keyingisi ellik to'qqiz ellik to'qqiz piyoda to'g'ri chiziq bo'ylab yetmish metr masofani o'tdi hop s bir teng yetmish metr va to'xtab orqaga o'n metr yurdi yo'lovchining bosib o'tgan yo'li va ko'chishini toping voy bo yetmish metr u yoqqa o'n metr orqaga mana boshlang'ich va oxirgi mana yetmish metr o'n metr boshlang'ich bilan oxirgi vaziyatni tutashtiruvchi kesma bu yo'nalgan kesma ko'chish bo'ladi mana boshlanish va oxirgi vaziyatni tutashtiruvchi yo'nalgan kesma mana shu yer oltmishga teng bo'ladi ko'chish oltmish degani yo'li yo'l hech qachon ayrilmaydi tushuntirib qo'ying yo'l hamisha qo'shib boraveradi bu yoqqa yurdim besh metr orqaga yurdim to'rt metr jami bir metr yurgan bo'lmaymanku jami to'qqiz metr yo'l yurgan bo'laman to'g'rimi yani demak sakson metr yo'l yurdi oltmish metrga ko'chdi ba 60-chi oxirgisi qarang bu yerda bitta narsani tushuntiraman bu yerda mana s javobga to'g'ri keladi bu nima bu chizmalar deb ozgina ko'rgan demak bizda aytyapti zanjir qaysi biri umumiy umumiy holatda 7 volt kuchlanish olish mumkin qaysi biridan mana qarang manbalar mana shunaqa ulangan bo'lsa ya'ni plusi plus mana bu bu yoqqa qarab tok chiqaradi bu ham bu yoqqa qarab tok chiqaradi bu holatda epsilonlar qo'shiladi ya'ni elektr yurituvchi kuchlar qo'shiladi tushunarlimi endi teskarisi bo'lsa ya'ni bittasi u yoqqa qarab turdi, bu bittasi e, yana bir xil qilib bittasi bu yoqqa qarab tok chiqaradi ya'ni musbati musbati mana bu katta chizig'i manfiiy kichkina chiziq bo'ladi buni bilasizlar to'g'rimi demak musbatdan tok chiqadi bu yoqqa bu yoqqa mana. mana musbatdan tok chiqadi musbatdan bu yoqqa qarab tok chiqadi ana nima bo'ldi ayriladi yani. endi tushunarlimi epsilon bir epsilon ikkilar ayriladi bu yerda yani ham mana chizmamizda epsilon bir bilan epsilon ikki bir tomonga qarab turibdi epsilon uch teskari tomonga qarab turibdi demak epsilon birga epsilon ikkini qo'shib epsilon uchni ayirishimiz kerak s javobda s javobda tushunarlimi oltiga to'rtni qo'shib uchni ayirsak nima bo'ladi yetti de volt demak o'shandan olishimiz mumkin a javobda nima bo'lib turibdi a javobda epsilon 2 bilan epsilon 3 bir tomonga epsilon bir teskari tomonga qarab turibdi epsilon 1 teskari bo'lib turibdi bu yer demak to'rtga uchni qo'shib oltini aytib tashlashim kerak unda 1 volt bo'ladi b javobda bir bilan uchni qo'shib ikkini aytib tashlashim kerak oltiga uchni qo'shsam to'qqiz to'rtni aytib tashasam 5 volt bo'lib qoladi d javobda hammasi bir tomonga yo'nalib turibdi ya'ni hammasi bir tomonga qarab tok chiqaryapti hammasini qo'shamiz oltiga to'rtti va uchni qo'shamiz demak o'n uch volt bo'lib ketadi demak tushunarli a demak ana bo'lmasam videomizni tugatamiz salomat bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha